alaykum hurmatli ustozlar va abituriyentlar mana bu masalani yechimini ko'ramiz daryo oqimining tezligi bir metr taqsib sekund yerga nisbatan tezligi uch metr sekund bo'lgan shamol oqimga qarshi yo'nalishda esmoqda kater oqim bo'ylab suvga nisbatan ikki metr taqsi sekund tezlik bilan suzmoqda shamolning katerga nisbatan tezligini metr tasi sekundda toping endi demak daryo oqimining tezligi bir metr taqsim sekund ekan deylik misol uchun mana shu yerga biz daryoni chizamiz endi qarangki mana bu yo'nalishda mana bu yo'nalishda shamol esmoqda ya'ni mana bu yerga yozib qo'yishimiz mumkin v shamol mana shu hamma tezliklar v shamolning tezligi oqim esa oqim mana v oqim mana shunday oqyapti ya'ni e, yerga nisbatan tezligi uch metr sekund bo'lgan shamol oqimga qarshi esmoqda degani uchun mana oqimni yo'nalishi bizda uch shamolni tezligi esa mana v shamolni tezligi oqim tezligi bizda bir ekan uch emas bir metr taqsim sekund ekan shamolning tezligi esa uch ekan endi kater esa kater mana buni kater deymiz oqim bo'ylab harakatlanyapti ekan va mana v katerning tezligi esa 2 ekan metr taqsim sekund ya'ni kater oqim bo'ylab harakatlanadi demak shamolga qarshi harakatlanadi kater ham buning uchun nima qilamiz ya'ni bizdan so'ralyaptiki katerning shamolga nisbatan tezligini so'ralyapti kater bir paytni o'zida faqat o'zining tezligiga ega emas ya'ni tezligi bilan birgalikda ya'ni oqim tezligi bilan qatnashyapti şey demak katerning yerga nisbatan tezligini topib olamiz shamolning yerga nisbatan tezligi berilgan demak buning uchun katerning tezligi yo'nalishi bilan oqim tezligi yo'nalishi bir xil bo'lgani uchun v katerning yerga nisbatan tezligini topamiz buning uchun v kater tezligiga v oqim tezligini qo'shamiz kater tezligi 2, oqim tezligi esa 1. demak kater yerga nisbatan 3 metr taqsim sekund tezlik bilan ketyapti o'shanda masalamizni sal e, soddalashtiradigan bo'lsak go'yoki kater mana kater mana v kater yerga nisbatan yerga nisbatan uch A, shamol esa mana shamolga e, v shamol ham 3 metr taqsim sekund tezlik bilan katerga qarshi esyapti O'shaning uchun katerning shamolga nisbatan tezligi so'ralganligi uchun yerni ustida harakatlanayotgan ikkita jismning bir biriga nisbatan tezligiga qo'yamiz yerga nisbatan emas bir biriga nisbatan tezligiga qo'yadigan bo'lsak ularning nisbiy tezligi v katerning yerga nisbatan bir tezligi plyus v shamolning tezligi bo'ladi shunda nisbiy tezligi katerning o'sha shamolga nisbatan tezligi uch plus uch 6 metr taqsim sekundga teng bo'lar ekan